Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda biz sizlar bilan xomaki petlalardan iborat gullar to'qimasini o'rganamiz. Mana bugun biz sizlar bilan mereshka gulini to'qilishini ko'rib chiqamiz. Bu namunamiz uchun spitsamizga 29 ta petla terib oldik. Birinchi qatorimizni to'qishni boshlaymiz. Birinchi qatorimizda bitta xomaki petli olamiz. İkita petlani birga o'ng qilib to'qib olamiz. Mana yana bitta o'ng petli to'qib olamiz. Bitta xomaki petli olamiz. İkita petli yana birga o'ng qilib to'qiladi. Yana bitta o'ng petli. Bitta xomaki petli. İkita petlidan bitta petli to'qib chiqaramiz. Bitta o'ng petli. Yana bitta xomaki petli. İkita petlidan bitta petli to'qib chiqaramiz. Bitta o'ng petli. Qatorimizning oxirigacha shunday davom ettiramiz. Bitta xomaki, ikkita petlidan bitta petla chiqarib oldik. Bitta o'ng petla, bitta xomaki, ikkitadan bitta petla chiqarib olamiz. Bitta o'ng petla, qatorimizning oxirida bitta xomaki, ikkita petlidan bitta petla to'qib chiqaramiz va bitta o'ng petla va milk petla. Mana birinchi qatorimizni to'qib oldik. Endi ikkinchi qatorimiz hamma petlalarimiz ters qilib to'qiladi. Mana bu xomaki petlamiz ham ters qilib to'qiladi. Qatorimizning oxirigacha ters petlalar bilan to'qib olamiz. Üçüncü qatorimiz ham xuddi birinchi qatordagidek to'qiladi. Bitta xomaki petli olamiz. İkita o'ng petlamizni birga bitta petla qilib to'qib chiqaramiz. Yana bitta o'ng petla. Bitta xomaki, ikkita petladan bitta petla to'qib chiqaramiz. Bitta o'ng petla. Bitta xomaki, İkita petlidan bitta petla to'qib chiqaramiz. Bitta o'ng petla. Bitta xomaki petla. İkitadan bitta petla to'qib chiqaramiz. Bitta o'ng petla. Qatorimizning oxirigacha shunday davom ettiramiz. Qolgan hamma qatorlarimiz ham xuddi shunday to'qilib boriladi. Juft qatorlarimiz ters qilib to'qiladi. Mana bu qatorimizni to'qib oldik. Bu juft qatorimiz ham ters petlalar bilan to'qib chiqiladi. Mana
To'r qatorini to'qib oldik, merishka gulimizni. Qolgan qatorlari ham xuddi shunday davom ettiriladi. Bu gulimiz mana bunday ko'rinishga ega.